Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Tashkent Motors Buxoro filialida avtoservis ochilishi bo'lib o'tyapti. Buxoro dedik-ku. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor barcha-barchaga do'stlar, biz bugun Buxorodamiz, Buxoroi Sharifda. Ko'rib turibsiz, Tashkent Motors Buxoro Qoq sentrida ham ochildi yangi filiali. Bu yerda Jack rasmiy dilleri, xullas Tashkent Motors'da qanaqangi mashina sotilsa, hamma mashinalar bu yerda bor. Eng qizig'i do'stlar, bu yerda zapchaslari, avtoservisi barchasi bir kunda ochilyapti. Ko'rishingiz mumkin, juda ham katta plashatka bu yer. Qo'ldan kelgancha bir chekadan sizlarga hozir yoritib beramiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, ana ochilish marosimiga xavfsizlikni himoya qilish uchun Milliy gvardiya kelgan, bu yoqda o'tuvchilar kelgan. Xullas, bezopasnost tomonidan hamma tomonini mahkam olib boryapti. Xo'p, do'stlar, bizga mana yaqindan yordam beradi Farruh akamiz. Assalomu alaykum. Xudo xohlasa yaxshimisiz, charchamasizmi? Mana bugun xudo xohlasa Tashkent avtosalonini Buxoroda ham filiali, ham zapchasi, ham servis sentri hammasi bir kunda ochilmoqda. Qani bitta-bitta xudo xohlasa qisqacha tushuntirib o'tamiz. Hozir eng ko'p qiziqadiganlar bilasizmi, mashinani olishdan oldin zapchasini o'ylaydi. Mana zapchasi do'stlar. Jack kompaniyasining mashinalarining barcha zapchaslari mana shu yerdan olishimiz mumkin. Mana Kamoliddin aka, bu yerda Tashkent Motors ofitsial zapchas magazini. Hozircha bu endi ochilgan, hali bu yerda yana ham katta rivojlanish bo'ladi. Zapchaslar hozirgi kunda Jack Bavlardan hech qanaqa muammo bo'lmaydi bundan keyin. Nima zapchas keladigan bo'lsa, xudo xohlasa kerak bo'lsa, hamma zapchaslar bor. Misol uchun moydiklar, hava filtr, kalotka, barchasini shu yerdan topib ketsa, barchasini topsa bo'ladi. Eng muhimi 12 ta viloyat bo'ylab dastavkamizda bor. Aloqaga chiqishadi, har bitta viloyatga dastavka qilib beramiz agar. Xo'p, do'stlar, mana endi umuman o'ylanishga hojat yo'q. Tembol 12 ta viloyatga dastavkalar qilib berishadi. Mashina oldim, zapchasini nima qilaman degan gap endi bo'lmaydi. To'g'ri, unaqa muammo bo'lmaydi. Yana bitta samiklarni esa hammasi bizaga Xitoydan faqat original narsalar keladi. Original. Chista original o'zini zapchaslari. Padelka, modelka bo'lmaydi. Unaqa padelka, unaqa narsalar yo'q. Hammasi original. Endi nima zapchas kerak bo'ladigan bo'lsa, boya aytganingizdek, birinchi avtomobil olguncha zapchasini so'rashadi. Endi bu haqda hech kim o'ylamasa ham bo'ladi, hech qanaqa muammo ham bo'lmaydi. Xudo xohlasa qanaqa zapchas kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol topib beramiz. Xo'p, do'stlar, mana gap isboti bilan ko'rsatyapmiz. Bemalol mashinalarni olib minaveramiz, do'stlar. Endi sekin salonga o'tsak. Xo'p, do'stlar, mana zapchasdan chiqib endi salonga o'tyapmiz. Qani, nima mashinalar bor? Kanalimizda yangilarga bularni ham aytib o'tamiz. O'rtadagi masofaga bitta ahamiyat bering, yaqinligiga. Mana zapchas, mana avtosalon, mana servis, servisga atdelni to'xtalamiz. Mana avtosalon. Buxorodagi filialimiz. O'. Qani, qanaqangi mashinalar bor bu yerda hozir? Xo'p, qisqacha tushuntirib o'tirsak, mana Jack sedan variantidan J7 variantimiz bor. Nalichkada tayyor, oqqa qorasi bor. Oq qorasi va changan benben avtomobil bor. Elektromobilimiz bir zaryad bilan 300 km yo'lda bosib o'tadi. Uy sharoitida 7000 so'm bilan to'ladi. Buni qisqacha ma'lumot bersak, qiziqqanlar bo'lsa pastdagi nomerlarga bog'lanib so'rayveramiz. Hozirgi kunda mana shu Jack J7 mashinasi trendda yurtdi O'zbekistonda, juda ham komfort, baquvvat mashina. So'raganlar uchun Toyota Corolla'mizda nalichkada tayyori bor. Necha pul bo'lyapti primerni? Uni narxi 23500. Albatta kelishtirib beramiz, garantiyasi bilan 500 dollar bo'ladi. Gap yo'q, do'stlar. Xo'p, keyin ko'pchilik bilgan, ko'pchilik qiziqadigan, ko'pchilik bilgan Jack M3 variantimiz ham nalichkada oqqa qorasi bor. Buxorodagi filialimizda tayyori bor. Tushunarli. Xo'p. Bu qora varianti M3imizani. Qora varianti M3, mana oq varianti, do'stlar. Xo'p, oq varianti. Xullas, hammasidan bor. Nalichkada bor, ham bor. Shunaqa. Xudo xohlasa bu yoqqa hali boshqa avtomobillardan olib kelamiz. Pikaplarimiz bor, misol uchun Bardoylarimiz bor. И krossover variantlar J6, J8 variantlarimiz ham nalichkada bor. Hammasi sekin-sekin olib kelinadi. Xudo xohlasa. Va do'stlar, mana bugun ochilish marosimi bo'lyapti. Biz navbat yetib keldi mana avtoservisni ko'rsatishga. Ko'rishimiz mumkin. Yonginasida katta avtoservis. Xudo xohlasa bugun shuni ochilish marosimi. Bu yog'i fonni ko'rsatsangiz bo'ladi. Kameralar nima deydi? Nima derdi? Monitormi? Monitor. Xullas, polni ansambl bu yoqqa kelgan, bugun bayram bo'ladi. Bu trenddagi Umidaxon. Xo'p, qani ketdik servisga, bir ko'rsataylik, qani nimalar bor ekan? Qo'shtiring. Umida bo'ldimi, shu yerda ishlaysizmi endi? Bo'ldi. Gap yo'q. Mana servislarimizda, bu yerdan boshlasak bir boshidan. Xo'p, ichkari issiqligi uchun mana polni sharoitlar qilib qo'ygan, bu yoqda
eng qizig'i bugun yebichar bo'ladi. Tizza bo'yi deydi-ku. Xo'p. Mana bir boshdan boshlaydigan bo'lsak, Toshkent Buxorodagi filialda mana bemalol ulkanzasi qismi ham bor. Balonlarda qanaqa muammo bo'layotgan bo'lsa, agar har bitta muammoni o'zlari yechib berishadi. Gap yo'q. Xo'p, kengilari? Mana bu yog'iga mana ahamiyat bersiz. Razval sifatida yana har xil razval qildiraman deysizmi, balansirovka qildiraman deysizmi, ulkanzasi xizmatlari deysizmi, hamma xizmatlari bor. Gap yo'q, gap yo'q. Instrumentlar mana hammasini olib kelib qo'yishibdi. Mana bitta mana ustakalar, ustakalar tushuntiruvchiyapti. Gap yo'q, gap yo'q. Xo'p. Bunisi nima ekan-e? Endi hamma narsa ustasi biladi deganda, mana ustakalardan bir qisqacha ma'lumot o'tib ketsak ham bo'ladi. Bu yerda motor qilamiz, xalaq bermaymiz. Shunaqa. Mana bu yerda podyomlar bor, katta-katta mashinalar bemalol ko'tarib taglarini tekshirish mumkin. Mana do'stlar, 1 2 3 ta bir emas. Bemalol kelib, mashina boshqa mashinalarda ham bu yerda ustachiligini nima? Qanaqa avtomobil bo'lsa qat'iy nazar, xohlasa GM bo'lsin, xohlasa Xitoy avtomobillari bo'lsin, hammasini ustoz mutaxassislarimiz kelib ko'rib, o'zlari ko'ngildagidek tuzatib berishadi. Albatta narxlari chegirma bilan qilib berishadi. Ha, bizning nomimizdan kelsa, albatta, Kamol do'st kanalidan kelsa, chegirmasi bilan anaqa qilib berishadi. Do'stlar, bu yerda faqatgina nima desam, Jack emas, bu yerda Jetour, mana BYD, BAV, har xil Chevrolet, o'zimiz Toyota'lar barchasini mana shu yerda sozlab, servis xizmatlarini ko'rsatib ketishingiz mumkin, do'stlar. Mana bu yerda uje birinchi mashina. Shunday qilib gapirasiz-da. Shunday ushlab qo'lingizni ushlab gapiravering. Ha, nima deydi? Ket. Mana bu shunday ajoyib servis topshiryapmiz. Tabriklaymiz. Katta rahmat. Sizga yoqdimi bu avtomashinamiz? Juda ham yoqdi. Yaxshi, qulayliklari yaxshi. Obedga kelgandik, mana kechqurungacha olib chiqamiz mashinamizni. Yaxshi. Garantiya hamma narsasini qilib berdimi? Hamma narsasini qilib berdi. Sovg'alar uchun katta rahmat. Nima podarkalar bor ekan? Sovg'alar uchun katta rahmat. Kamoludimizdan qo'yiladi. Xo'p, mayli, yaxshi kunlarga mindingizlar. Bu yana keyingi mashinamiz, mana hamma bilgan Jack T8 bo'ladi. Pikap, yo'l tanlamas haqiqiy mujskoy tema. Xo'p, orqa taraflarini ko'radigan bo'lsak, do'stlar, juda ham katta mashina ko'rishimiz mumkin. Bemalol bir 2-3 tonna og'ir yuklarni ham ortib ketsak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Toshkent Motors Buxoro filialida avtoservis ochilishi bo'lib o'tyapti. Shu kungacha avtosalonimizga tashrif buyurgan mijozlarimiz bizdan mamnun bo'lib ketishmoqda. Bundan keyin ham ularga sifatli xizmat ko'rsatish uchun servis va zapchas xizmatlarini yo'lga qo'ydik. Sizlarni Toshkent Motors Buxoro filialida kutib qolamiz. Bizning manzil Buxoro shahar Muborak ko'chasi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsam, Karmon bozoridan o'tgandan keyin Betonka yo'l chorrahasida Sariq metan zapravka oldida. Barchangizni kutib qolamiz.